Yaqinroq kelib oling, hozir sizga zo'r aksiyalarni ko'rsatib ketaman. 79 mingga krossovka olyapsiz. O'zingiz ishonyapsizmi? Giorgio Armani originali kelgan bizaga. Качество sini ko'rib qo'yinglar. Pekin фабричный. Hamma размер da, xohlagan rangingizda bor. Темно синий, oq, qora. Xohlaganini kelib olib ketaverasiz. Keyin bizda shunaqa Valentinoni krossovkalari ham kelgan, ular ham 79 mingdan. Hozir man sizga ko'rsatib ketadiganim hammasi narxi 79 ming, размер lari bor. Tezroq ulgurib qolinglar. Converse kelgan, balani именно qishda ham kiya olasizlar, qorlarda bemalol shunday kiyib ketasizlar. Кожаный variantida kelgan. Eng главный sini aytaymi? 79 mingga oyoq kiyim olasizlar, ichida мех i bilan. Qarang, качество si просто топовый. Keyingisi bizada shunaqangi меховой krossovkalardan kelgan, Lacoste kelgan bizaga. Mana Jordanni bilasizlar, mana Jordanni меховый si, качественный si bizada kelgan. Ko'p joyda juda ham qimmat, 150 mingdan sotilyapti. Bizada bo'lsa atigina 79 ming. Ranglari bo'lsa bunaqa джинсовый kelgan. Bunga moslab bizada джинсовый sumkalar ham bor. Bemalol kelib подобрать qilib olib ketsanglar bo'ladi. Keyingisi mana капучино rang, hozir juda ham trendda bo'lgan. Shu ham olib kelib qo'yganmiz. Oq, молочный, hamma rangida bor. Bemalol kelib olib ketaverasizlar. Mana oxirgi pozitsiyamiz, ichi мех li, juda ham qalin мех qilingan. Qishda qorda ham kiysanglar bo'ladi, hech nima qilmaydi. Agar shu krossovkalarimiz sizlarni ham yuraginglardan joy olgan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Chilonzor 17, Parlament 3 этаж. Sizni Guvenda kutib qolamiz.